وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ha. Nafs deganda eshitmagan bo'lsangiz kerakda, aslida bor Alloh taologa nafs sifati, o'sha kishi zikr qilganidek Qur'onda Alloh taolo Iso alayhissalom haqida aytgan. Iso alayhissalom Alloh taologa aytadilar: "Ta'lamu ma fi nafsi va la a'lamu ma fi nafsik." Sen meni nafsimdagi narsalarni bilasan, lekin men seni nafsingdagi narsalarni bilmayman degan Iso alayhissalom. Bundan boshqa oyatlarda Alloh taolo masalan kataba robbukum ala nafsihi rahma, robbalaring o'z nafsiga rahmatni bitgan deydi. Yoki boshqa bir oyatda yuhazirukumullohu nafsa, Alloh taolo o'z nafsidan sizlarni ogohlantiradi deydi. Yoki hadisul qudsiyda Alloh taolo inni haromtu zulma ala nafsi, men zulmni o'z nafsimga harom qilganman deydi. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taologa tasbih aytishda, hamd aytishda rido nafsi, nafsining roziligicha ham tasbih bo'lsin deganlar. Bundan boshqa bir qancha oyatlar Alloh taoloning hadislar o'sha nafsi borligiga dalolat qiladi. Bunda o'zi o'sha sifat borasida inson Alloh taoloning bir sifatini eshitganda birdan xayoliga bir maxluqda bo'lgan bir sifat kelmasligi kerakda, o'sha maxluqda bo'lgan bir sifat kelsagina insonda shu e'tiroz paydo bo'la boshlaydi. Alloh sifatlarini ta'vil qilgan toifalar, qo'lini qudrat deganlar bo'lsin yoki boshqa har qanaqangi sifatlarini ta'vil qilganlar, ta'vil qilganining sababi ham o'zi shu bo'lganda, Allohning bir sifati aytilgan zahoti xayoliga qanday bo'ladi bu, maxluqda ham borki bu narsa degan bir tushuncha kelganda, o'shandan keyin uning ta'viliga o'tib ketishgan. Ta'vilni eshigi shu bo'lgan aslida. Shuning uchun ham inson Alloh taoloning sifatlari zikr qilinganda, Qur'on sunnatda kelganda Alloh so'zini yodga olish kerak. Laysa kamitlihi shay'un, Allohning mislida qa narsa yo'q. Ya'ni o'zini Allohni biror sifatida Allohning mislida qa narsa yo'q. O'shanaqa Allohni biror sifati aytilganda uning misli insonning xayoliga kelmasligi kerak. Shuning uchun Allohning nafsi deyilganda ham birda insondagi qa bir nafs, ya'niki bir inson ichida bo'ladigan bir shu tuyg'ular endi bu nafs. Shunaqa narsa tushunilmaydi. Ibn Taymiya rahimahulloh nafsi Allohning nafsi deganda Allohning zotini tushunamiz degan. Allohning zoti, lekin o'sha Allohning zoti degan iboradan ko'ra Allohning o'zini kitobida kelgan, payg'ambar alayhissalomning o'zini tilida kelgan ibora Allohning nafsi degan narsa yaxshiroq. Faqat endi o'sha Allohning nafsi nima deganda insonlarga tushuntirishlik uchun o'zi Allohning nafsi degani Allohning o'zi tushuniladi, ya'ni zoti degani. Yuqorida keltirilgan oyatda ham yuhazirukumullohu nafsa degani Alloh sizlardan o'zining nafsidan ogohlantiradi degani, o'zining zotidan Alloh taolo sizlarni ogohlantiradi. Yoki Alloh taolo o'z nafsimga zulmni harom qildim deganda, o'z zotimga zulmni harom qildim degani. Yoki o'z nafsiga rahmatni bitdi deganda, o'z nafsiga, ya'ni o'z zotiga rahmatni bitdi. Faqat yuqorida aytganimizdek, zot degan kalima kelmagan Qur'on sunnatda. Shuning uchun ham uni aytilgandan ko'ra o'sha nafs degan kalima Qur'on sunnatda kelgan gap aytilinadi. Bundan hech qanday hay qilmasdan, cho'chilmasdan aytilinadi. Chunki Alloh taolo o'ziga aytdi shuni, rasuli o'ziga aytdi. Biz ham aytamiz zohirini. Albatta Alloh taologa biror bir narsa o'xshamaydi degan holatdagi e'tiqod bilan gapirilinadi. Allohu a'lam.